To'rtta oila bemalol yashaydigan ushbu fayzli, hashamatli xonadonimiz zudlik bilan sotuvga qo'yilgan. Xonalar soni 14 ta, naqd 8 ta sanuzeldan iborat. Remontlari o'rtacha. Umumiy yer maydoni 6 sotixni tashkil etadi. 2 qavatdan iborat. Barcha sharoitga ega. Gaz, svet, suv, internet, Wi-Fi'lardan umuman muammo yo'q. Kadastr hujjatlari joyida, kommunal to'lovlardan qarzdorlik yo'q. Отопление mavjud. Тёплый пол qilingan. Qo'shnilari tinch, ahil mahallada joylashgan. Ko'chalari asfalt qilingan, yo'llari tekis ravon. Transport qatnovi uzluksiz. Maishiy xizmat ko'rsatish turlari mavjud. Pishgan g'ishtdan baquvvat qilib qurilgan. Sifatli darvoza, eshik romlar o'rnatilgan. Shoshiling, tezda egalari bilan bog'laning. Narx-navosini kelishsangiz kelishtirib, chiroyli narx qilib berishadi. Uyimiz aniq manzili Telegram kanalda joylashgan.